Assalomu alaykum kanalimizning qadrdon muxlislari. Bugun biz sizlarni bo'g'imlar og'rig'i hamda grippga qarshi olimlar fikri bilan tanishtiramiz. Bo'g'im og'rig'i xuruji boshlanganda asal, suyuq xantal, tuz hamda sodani bir xil miqdorda aralashtiring. So'ng uni og'riyotgan sohaga qalin qilib surting. Ustidan tselofan qo'yib paxta yoki yumshoq junli sharf bilan bog'lang. Keyin esa 1-2 soat dam oling. Bunday kompressni uyquga yotishdan oldin bajargan ma'qul. Agar bu muolajani ketma-ket 4-5 kun takrorlasangiz, samarasini tezroq sezasiz. Hozir shamollash oson bo'lgan bir pallada ehtiyot choralarini ko'rish kerak. Bilasizmi, amerikalik olimlar ixnatsiya tindirmasi bizni shamollashlardan saqlash haqida ma'lum qilishgan ekan. Bu tindirmani dorixonadan topishingiz mumkin. Olimlarning aytishicha, bu tindirmani 2 hafta davomida qabul qilish grippga chalinish ehtimolini 30%ga kamaytiradi. Agar kasallik davrida qabul qilinsa, davo topish 2 baravarga tezlashadi. Kasalliklarning oldini olish uchun 20 tomchi ixnatsiya tindirmasini yarim piyola suvga qo'shib, ertalab va kechqurun qabul qiling va shamollamang.